Ey do'stim, kunlar isib qoldi, nima biznes qilsam bo'larkin, hademay kuz kelyapti degan yaqinlarimizga seximizda stanoklar, газоблок stanogi ko'rib turganingizdek, mini газоблок stanogi, xohlasangiz пеноблок ham ko'rasiz. Fasadga termofanerlarimiz, отдельный пеноблок qoliplari, komplekt holatda yevro komplektimiz do'stlar. Kanalimizga do'stlar obuna bo'lmagan akalar obuna bo'laverasizlar. Har xil turdagi стройка ga nima oid bo'lsa, barcha stanoklarni tayyorlab beramiz do'stlar. Ko'rib turganingizdek, O'zbekiston bo'ylab доставка larimiz bor. Murojaat uchun ekrandagi telefon raqamlarimiz do'stlar. Kanalimiz rivoji uchun bittadan layk tugmasini bosib qo'yamiz do'stlar. Qo'shni davlatlarga ham доставка qilib beramiz. O'zbekiston bo'ylab доставка larimiz bepul, установка larimiz bepul do'stlar. Ishga tushirib, qaydan nima olish kerak, hamma haq ma'lumotlarni beramiz, sir sinoatigacha o'rgatamiz. Murojaat uchun ekrandagi telefon raqamlarimiz, aloqaga chiqaverasizlar, narxlarni telefon orqali kelishadi.